Keldim, keldim. Farg'onaliklarga ajoyib yangilik bilan keldim. Endi avtosug'urtani 160 ming so'mga emas, 20% chegirmada 128 ming so'mga qildirsangiz bo'ladi. Agar menga 20% chegirma kerak emas desangiz, unda telefoningizga xohlasangiz чехол, xohlasangiz зарядчик, xohlagan narsangizni tanlab ketsangiz bo'ladi. Eng muhim yangilikni aytaman, bu yerda avtomobil uchun ishonchnoma, ya'ni доверенность xizmati bor ekan. Aka, eng arzon доверенность qanchadan boshlanadi? Eng arzoni 100 ming so'm bo'ladi. 100 ming so'mdan boshlanar ekan, o'rtoqlar. Bu yerdagi taklifnomalar 250 so'mdan boshlanar ekan, shunaqa 100 talik bo'lar ekan. Bundan bitta pachka chiqarsangiz 10 tasi bonus bo'ladi. Ya'ni 90 tasiga pul to'lab ketaverasiz. Premium качество dagi shunaqa taklifnomalar kerak bo'lsa, assortiment juda ham ko'p, 3000 so'mdan boshlanadi. Bulardan ham 50 ta olsangiz 10 ta qo'shib beriladi. Akamiz yoniga kelsangiz, hamma turdagi xizmatlaringizni bajarib berishar ekan. Xohlasangiz, kompyuter xizmatlari ham bor ekan, arzon hamda tezkor foto ham bor ekan. Xohlasangiz avtosug'urta, xohlasangiz тонировка uchun ruxsatnoma, xohlasangiz доверенность qilib berishar ekan. Undan tashqari vizitkalar, taklifnomalar, hamma narsani chiqarib berishar ekan. Bemalol murojaat qilib kelaverasiz. O'rtoqlar, adres Kirgili Дружба da, 23-maktabdan ozgina o'tganda, shundoqqina остановка da, ya'ni aqlli bekatning ro'parasida joylashgan Сладкий Мир bilan qo'shni do'kon. Hoshim aka deb murojaat qilib kelaverasizlar.